Taqdiringni aytib beraymi? Ha, mayli. Seni buyuk muvaffaqiyat kutyapti. Lennisterdan ham boy bo'lib ketasan. Rahmat. Bolani taqdiri ham. Sen esa shoh bo'lasan. Va qizigan olovda o'lasan. Qurtlar qo'ling bilan oziqlanadi. Seni taniganlarni hammasi xursand bo'lishadi. Nima? Rahmat. Zo'r ekan. Nega unday dedi? Nega bo'lishi mumkin? O'zing o'yla. Yo'q, unga tegmang! Tentak bolakay. Tilingni tiy, yo'qsa ular seni ham jazolashadi. Azoblashmaydi. Qochinglar. Yo'q, Nari tegishsa otamga javob berishadi. Qo'yib yuboring uni. Voyt, Yorkov, aytganimni qil. Oh, beodob kalamush. Sochingga nima bo'ldi?